Aslida qonunlar jamiyat hayotini tartibga solish uchun qabul qilinadi, ammo so'nggi vaqtlar qonunbuzarliklar bilan bog'liq turli videolarni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatyapmiz. Qonunlarni minsimaslik, huquqiy savodxonlikning pastligi tufayli esa qator jinoyatlar kuzatilmoqda. Kiber jinoyatlar ham shular jumlasidandir va bugun dasturimizda aynan shu kabi mavzularni o'rtaga tashlaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Yuqoridagi videoda demak jamiyat hayotida kundalik sharoitda kuzatiladigan qator qonunbuzarliklarni, demak, huquqiy savodi pastligi oqibatidan yoki bo'lmasam jamiyatda yurish-turish madaniyatini bilmasligi oqibatidan, demak, qonunlarni chetlab o'tgan fuqarolarni, aholi vakillarini kuzatdik. Xo'sh, bu bizda azal-azaldan bormi yoki bo'lmasam yangi avlod vakillari bilan bog'liq masalami bu? Bobur Bamurod, shoir, bugun studiyamiz mehmoni. Xush kelibsiz. Siz bilan suhbatimizni boshlamoqchiman. Assalomu alaykum. Ulug' kunlar muborak bo'lsin barchamizga. Hozir videolarni ko'rib, o'zi video ham shart emas, hayotda internetlarda ko'p tarqalyapti, boshqa-boshqa-ku. Haqiqatda ko'paygandik nazarimizda. Ba'zan ichida avval bunaqa emasdi. Balki avvallar axborot buncha emasdi. Xabar buncha tez tarqalmas ko'p bo'lmasdi. Lekin o'zimizdan gap ko'p, chunki qonunlar bekorga ishlab chiqarilmaydi. Avvalo insonni o'zini ichki bir vijdon qonuni bo'lishi kerak deb o'ylayman. Birovni haqqi, birovni hadi, o'sha haddan oshganda ana hali hojakalar nimalar aytishadi, buzilishlar o'shanda boshlandi. Biz afsuski buni bog'chadan boshlaymizda. Ildizi chuqur. Bog'chada xohlaymizki, masalan, bizni bolamiz boshqa bolalardan ajralib tursin. Shunga sal ko'proq mehr berasiz-da, iltimosda. Sal shu ko'rinsin-da, bolamga sal sharoit qilib berasiz-da, keyin maktabga o'tadi. Maktabdan shunaqa birinchi partada o'tursin-a, yoki sal bahosini ko'tarib berasiz-da, sal shu bolam shundan kelaveradi, kelaveradi-da, bu tarqab, shu urchib ketadi. Qonunbuzar, qonunni mensimaslik. Holbuki qonun hammaga barobar. Adolat degan tushuncha bu azaldan bor tushuncha, bu bo'lmasa demak odamlar yashay olmaydi, davlat davlatligini qila olmaydi, jamiyat jamiyatni qila olmaydi degan tushuncha azaldan bor. Mensimaslik bu yomon oqibatlarga olib keladi. Birovni hayoti bilan, birovni umuman barcha orzu umidlarini yo'q qilib qo'yish mumkin. Birovni hayotini olib qo'yish mumkin. Yoki uni hayotga bo'lgan ishonchini so'ndirish mumkin. Hayotga bo'lgan qiziqish qolmaydi. Ba'zan aytadi, men ko'p yoshlar bilan suhbatlashaman, aka barim ustoz siz aytganingizdan bo'lmaydi-ku. Yo'li bor-ku, boshqa-ku. Qayerdan bu paydo bo'ldi? Nimaga bunaqa? Aynan shu qonunbuzarliklarni odat tusiga kirib qolishi, qo'shtin oqishi. Bu mumkin emas. Mumkin emas. Shuning uchun ba'zan odamlar xohlaydi qattiqqo'llikni. Qattiqqo'l rahbar bo'lsa-da, yo qattiqqo'l bir qonun himoyachilari bo'lsa-da, yo'q. Unda yana noliy boshlaydi. Hamma joy qattiqqo'l, odamning erkinligi yo'q, boshqa-boshqa. Erkin qo'yib bersa, o'zini bir tushunchasi bilan ish qila olmasa, o'zini bir haligi vijdoniga qarshi borsa, nima qilish kerak? Shuning uchun davlat kerak-da, shuning uchun tartib kerak-da, intizom kerak-da, shuning uchun mana qonun himoyachilariga ehtiyoj tug'iladi. Chunki katta rahmat. Yana bir, demak, yoshlar orasida tushuncha bor, sizdan so'ramoqchiman. Qonunlar uni buzish uchun ishlab chiqilgan deb
demek ongli ravishda qoida buzarlikka yo'l qo'yadiganlar bor. Ularga qanday tashxis qo'yish mumkin psixologik? Demak, yoshli tomonidan qonundan buzilishi o'sha borib yoshlidagi ota-onalarni tarbiyani sal noto'g'ri berishga borib taqalvatdi. Sen alohidasan, sen boshqachasan, sen birinchi o'rinda turishing kerak. To'g'ri, mana men aytaman ota-onalarga, farzandingizni sevinglar deyman, shartsiz ravishda. Birinchi o'rindamisan, oxirgi o'rindamisan, baribir seni yaxshi ko'raman bo'lish kerak. Ana shu birinchi o'ringa chiqarib qo'yish insonning ichki kibrini oshirib tashlarkan deb, podsознательная гординя deydi ruschada. Va nimaga olib kelmoqchiman? Davlatni qonunchiligi, ya'ni jamiyatni hayot tizimini me'yorga keltiradigan qonunchiligi insonning ichidagi, obrak aytganlardek vijdonga, maishiy axloqiy qonunlarga bo'ysingan holda qonunchilik yaratib chiqilgan. Va agar inson o'sha bolaligidan ichidagi axloqiy maishiy qonunlariga bo'ysunmaydigan qilib tarbiyalansa, siz aytgan holat keladi. O'sha mayda-chuyda ko'rmayotganda haliga runda ko'rib yuramiz. Sigar chaki bo'ladi, sigar tutsin, shunda tashlab yuboradi. Katta yo'ldadi. Baklashkalarni tashlab yuborish. Ya'ni hech kim ko'rmayapti degan bilan o'zini vijdonidan bosib o'tyapti. Birovning haddini, birovning haqqini o'sha ko'chada tozalaydiganlarga ko'proq ish qilish yoki hozirgi ko'rganimiz qonun buzarliklar. Mana bizda ham bor, O'rta Osiyoda kattalarga hurmatimiz bor. Lekin haligi mana qizlarga gap otish, ko'chadagi o'zini shunaqa tutishlar, bu men haqman, menga hech kim hech narsa qila olmaydi degan ichki kibrga borib taqalib qolar ekan Amirxon. Marhamat, sizlarni ham eshitmoqchimiz. Hozir men aytmoqchi bo'lgan narsa haqiqatan ham bu juda bir dolzarb mavzu. Chunki hozirda men konstitutsiya o'zgartirilishi bilan prinsip ham o'zgaryapti-da, mana yurtboshimiz tomonidan ilgari davlat birinchi o'ringa qo'yilgan bo'lsa, hozir inson, jamiyat va davlat. Bu degani birinchi inson haqqlari inobatga olinmoqda. Avvalambor inson insonni hurmat qilish kerak. Ko'chada ham qatti yurganda ham mana hozir ko'rgan ahvolni mana avtomashinalar bir-birini hurmat qilmasdan kesib o'tyapti. Haqiqatan ham bu yo'lovchilar qonunni bilmasligidan emas, qonunni mensimasligidan shu narsani qilishyapti. Qasddan qilishyapti shu narsani va ularni qilmishi jazosiz qolganda. Qachonki qilmish jazosiz qolsa, qilmish qaytarilaveradi. Katta jarimaga solsa, cho'ntagidan jarima qilib albatta o'ziga kelib qoladi. Lekin shundaylar borki, endi mana hozir gapirib o'tildi, erka toylar bor. Falonchi odamlarning farzandlari. Ular endi jarimani yonidan to'lamagandan keyin, ota-onasi to'lagandan keyin, o'zidan ketmagandan keyin, ular ham shu holatni qaytaradi. Shunaqa yo'l qonun buzarliklarini, qoida buzarliklarini men aytmoqchimanki, har bir inson mana oila o'zi jamiyatimizning negizi. Har bir oilada ota-ona bor. Ota rahbar. Ayol kishi endi qo'pol qilib aytganda qo'pol emas, buni to'g'ri xuddi huquqni muhofaza qiluvchi organlarda tartib qo'shib turadigan organ ayol, ona vazifasini bajaradi va farzandlar. Farzandlar bu xalq. Lekin agar oilada ota bilan onani agar aytganini qilmasa farzandlar nima bo'ladi? Oila parokandaga keladi. Oilada buzilish bir tartib intizom hech nima bo'lmagandan keyin. Shuning uchun hamma joyda qonun ustuvorligi haqida gapiriladi. Nima uchun qonun ustuvorligi? Qonun ustuvorligi bor joyda hamma qonunga rioya qilsa, hamma tartib intizomga rioya qilsa, shundagina jamiyatimizda o'sish bo'ladi, yuksalish bo'ladi. Lekin yana bir narsani inobatga olish kerakki, davlatimiz tomonidan shu misol uchun huquq muhofazalik organlari bor. Prokuratura bor, sud bor. Lekin eng asosiy tarbiyani beradigan bu oila, ota-ona, shu farzandlarimiz, yoshlarimizga o'rgatadigan ota-ona bo'ladi. Lekin bunda olib qaraydigan bo'lsak, ota-onani o'zini tarbiyalash kerak. Hozir mana ko'p gapiramiz, diqqat, hamani qo'lida telefon, uyga kelgandan keyin telefondan ko'zini olmaydi. Har doim telefon vaqtini oladi. A shu telefonga ketgan, internet ketgan vaqtini farzandiga ketkisi bo'ladi-ku, kelib o'qishing nima bo'yapti? Yurish-turishing nima bo'yapti? Ota-ona har bir narsaga qiziqish kerak. Ustida kiyayotgan kiyimigacha, kerak bo'lsa cho'ntagidagi puliga hamma narsani nazoratga olish kerak ota-ona. Hamma hozirgi payt davr talabi shunaqa bo'lib qoldi hozirda. Shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim, asosiy narsa ota-onalarning qo'lida. Rahmat sizga, marhamat, sizni eshitmoqchimiz. Assalomu alaykum. Avvalambor qonun haqiqatan xalq uchun, xalq manfaati uchun, inson manfaati uchun ishlab chiqariladi. Endi bunga rioya qilish hamma ham rioya qilmaydi. Masalan, yo'l harakati belgilariga rioya qilish
faqatgina haydovchilarga emas, balki yo'lovchi o'tuvchilarga ham belgilangan. Vaholanki o'sha belgilangan yo'lakdan o'tmasdan hozir temir betonlar, pullar sarflab, panjaralar sarflab qo'yiladi. Vaholanki hatto o'sha teshib, o'sha tuynikdan o'tish yoki o'sha betonlardan sakrab o'zini hayotini xavfga. Qonun kim uchun ishlab chiqilgan? Shu xalq uchun ishlab chiqilgan, to'g'rimi? Shunaqa ekan, mashinalarning o'tishi, qaytishiga birinchidan xalaqit beradi, ikkinchidan o'sha inson o'zini hayotini xavf ostiga qoldiradi. Demak, qonunga bo'ysunmaslik. Ko'p yillik tajriba va mehnat natijasida Nutva kompaniyasi insonlarning dardiga malham bo'ladigan biologik faol qo'shimcha ishlab chiqdi. Jurnalist Amirxon Umarov koksartroz, ganartroz, paliatrit, osteoporoz kabi kasalliklar bilan og'ringan va Nutva biologik faol qo'shimchani iste'mol qilib, sog'ligida o'zgarishlar sezganini aytgan, respublikamizning turli manzillarida istiqomat qiluvchi fuqarolar bilan bevosita o'zi suhbatlashdi. Va ayrimlarini jismoniy harakat talab qiladigan manzillarga taklif qildi. O'tkazilgan suhbatlarning to'liq shaklini Nutva kompaniyasining YouTube'dagi rasmiy sahifasida tomosha qilishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, Nutva kompleks koksartroz son chanoq yemirilishi, ganartroz tizza yemirilishi, paliatrit bo'g'im yallig'lanishi, osteoporoz suyak murtlashishi kabi kasalliklarni davolashda qo'shimcha yordamchi bo'la oladi. Chali, bu nuqtada demak piyodalarni ham aholini ham o'z haqiqati bo'lishi mumkin. Siz aytayotgan demak qoidalarni buzish kerak emas deb turib bir chiziqni bosish kerak emas, ammo bu yo'l ta'mir talab deylik. Bu bitta masala, ikkinchi masala demak piyodalar o'tish yo'lagidan o'tish kerak degan aniq talab bor, lekin ayrim yo'llarimizda piyodalar o'tish yo'lagining o'zi yo'q, o'chib ketgan bo'lishi mumkin. Yoki o'sha, demak, temir panjarani oshib o'tish uchun yer osti tunneli yoki yer usti ko'prigi bo'lish kerak. U bo'lmasa-chi? U bo'lmaganda albatta ko'pchilik bo'lib mashina kelayotganda ko'pchilik bo'lib o'tish kerak bo'ladi. Mashina to'xtaganiga ishonch hosil qilib, ko'pchilik bo'lib o'tish kerak bo'ladi. Yo'l harakati qoidasiga shunaqa ko'rsatilgan. Keyin endi mana axlatlarni tashlashanda alohida belgilab qo'ygan joylar bor. To'g'rimi? Alohida hamma joyda hozir musorni yashiklar qo'yilgan. O'shanga haqiqatda aytganlardek, bilan aytgandek vijdoni yo'qda. Vijdon bo'lgan odam birinchidan, ikkinchidan qonunga rioya qilish kerak. Misol aytmoqchimanda, masalan Singapurda bo'lganman. Singapurda bo'lganimda biz o'zbeklarda guruh bo'lib borganmiz, qornimiz och qolganda bir kafedan non oldik. Yediğin narsa buluşka olganimizda shuni o'tirishga toqatimiz yetdi, manzilga yetib bormoqchi bo'ldik-da, yo'lda yeymiz-ku dedik. Yo'lda o'zimda bo'lyapti bu voqea. Men bunaqa qilmasdim hech qachon, lekin begona joy ham vaqtni nima qilish uchun tezroq bo'lish uchun o'zimga shuni ep ko'rdim-da o'sha yerda. Keyin afsus qildim. Endi boshlagan oddiy ko'chada borayotgan inson, u politsiya xodimi ham emas, boshqa bir ziyoli insonga ham o'xshamadi shu odam. Oddiy insonda menga o'zining tilida nimadir deyapti-da. Men nima qilyapman? Keyin yonimdagi o'sha tilni biladigan inson bilan nima qilyapmiz? Kafega meni qo'limdan olib kafega yana olib kiryapti. Haligi ko'rsatyapti, kir deyapti-da. Keyin kafedan haligi so'radi. Bu nima deyapti desa, agar ko'chada yeyish mumkin emas, qanday sen ko'chada yeysan deyapti-da. Men uyalib ketdim. O'zim dars beradigan inson, o'zim nima qiladigan inson, o'zim hech qachon bu ishni qilmasdim. Qarang, va o'sha fuqarodan minnatdor bo'ldim. Ularda demak shunaqa tartib bor. Ki, ko'chada mumkin emas, ko'chani o'zining qonun qoidalari bor, qilinadigan ishlar bor, qilinmaydigan ishlar bor. Ana kafesangda o'sha yerda ovqatini yeganda o'sha yerda chiqib, keyin ketaver. U yerda shunaqa qonunlarki, haligi saqich dedi-ku, saqich chaqishga shtraf. Ko'chada saqich chaqib tashlash mumkin. Umuman taqiqlangan saqich. Ha, qog'oz qiyqimni tashlash avto hammada kamera bir jarima. Bir-biriga hurmat asosi dedi. Bobur aka hozir shu kamayib ketdi. Kamayib ketdi-ku. Hozirgi opam aytganlariga bitta odam kelganda mashina ko'pchilik bo'lib o'tish kerak. Yo'q, bu noto'g'ri narsa. Men Moskvada ko'rdim buni. Katta yo'l, yo'llar juda ham katta. Shu pishxod perexodiga keldim, svetofor yo'q. Mercedes bo'lsa ham kelib to'xtayapti-da, hali men qadam bosmadim. Bundoq qotdi.
hurmat juda katta. Haligi ming odam boy bo'lsin, deputat bo'lsin, yana kim bo'lsin de, piyodaga hurmat juda katta. Men ba'zan militsiya haydovchilar qo'limdan ko'rsataman-da, qara deyman, bosib o'tib ketadi-da. Hayoti xavf ostiga qoladi-da, ko'pchilik bo'lsa ko'radi deymiz. Endi buni haydovchilarimizning savodsizligidan yo'l harakati qoidalariga rioya agar o'sha belgisi bo'lmaganda albatta o'tish kerak bo'ladi. Qayin qiladi ular. Lekin ko'pchilik bo'lib o'tganda hayoti uncha xavf ostiga bo'lmaydi, chunki ko'pchilik bo'lgan hammasi ko'rishi mumkin bo'ladi, ko'pchilik turibdi deb. Haqiqatan haydovchilar hurmatsizlik qilib yo'lovchini piyodaga yo'l bermaydi, mensimaydi. Navoiy shahrini misol qilamiz. Mana Navoiy shahriga men ko'p borganman komandirovkaga, juda toza shahar Amirxon. Umuman obodonlashtirish o'zi juda tozalikda, xalqqa aholisini o'zi, shahar aholisini o'zi men ko'p aylandim, yurdim. E'tibor qilmayman, sigaret chakkani ham urniga borib tashlayapti, pista chakkani ham yig'ib urniga borib tashlayapti. Ko'chada bir baklashka, maklashka shaharda ko'rmadim. Aholisi shunaqa tarbiya qilingan Navoiy shahrida. Shunchalik o'zini shaharini toza ushlaydi. Men o'zim ham mana shunaqa bir holat bo'ldi, bir men ham xuddi sizga o'xshab bir narsa yeb turganimda menga mana shunaqa tanqidiy bo'ldi deb iltimos qo'lingizdagi qog'ozni tashlab yormang ko'chaga. Ana o'rnida turibdi dedi. Aholisini o'zi yuribdi. Mana men aytmoqchi uzoqqa borish kerak yo'q. Bitta bitta narsa bordi, har bir mana hammamizning uyimiz bor, oilamiz bor. Nimaga biz uyimizda axlat tashlamaymiz, misol uchun? Hammamiz uyimizda axlatchilikka tashlaymiz, to'g'rimi? Lekin odamlar shunday shunaqa holatlar bo'yaptiki, setka musirni olyaptida ko'chaga azgina yurib bir yursa bir 50 metrdan keyin bir axlatxonadir, bo'lsa 20 metr. Yo, erinadi. Shuni olib tashlavoradi axlatini. Chunki o'zini mana shu yashab turgan uyini, vatanini o'zini vatani deb hisoblamaydi ular. Agar mashta sal bo'lsa ham vatanparvarlik bo'lsa, bu ona tabiat o'zimizdan bekorga ona tabiat demaydi, hamma onasini hurmat qiladi, to'g'rimi? Ona muqaddas. Nega tabiatimizni mana shunday ifloslantirish kerak bular? Axir ertaga kelajagimizga nima tashab ketamiz biz? Hamma iflos qilursa, hamma axlat tashiyursa, hamma chiqindili chiqursa, hamma yoqqa misol uchun bu ona tabiatimizni asrab qolish bu bizaning katta vazifamiz. Rahmat sizga. Qonunlar ishlash uchun nima qilishimiz kerak? Qonunlar o'zi nima uchun ishlab chiqariladi? Qonunlar shu jamiyatda juda bir katta jinoyatlar sodir bo'lib ketmasligi uchun, uni oldini olish uchun, fuqarolarni oddiy xalqqa manfaatini himoya qilish uchun ishlab chiqariladi. Endi unga nima qilish kerak? Agar u ishlab chiqarilgandan keyin joyida ishlamayotgan bo'lsa. Bu birinchidan har bitta o'sha fuqaroyimizga birinchi o'rinda yaxshi tarbiya kerak. Birinchi o'rinda bitta oddiy xalqqa ham o'ziga yarasha kamchiligi bor. Tegishli mutasaddilarning ham o'zining kamchiligi bor. Ikkinchi o'rinda sharoit yaratib berilish kerak. Mana hozir aytyapmiz, to'g'ri quvurga tashlash kerak. Uyimizda musor yashik tashiymiz, chunki uyimizda musor yashik agar musor yashik bo'lib turib, uyga yerga tashab ketsa, ota-ona tarbiya bilan shug'ullanadi. O'g'lim deydi, qizim deydi, mana buni antni musor yashik qo'yganmiz, o'shanga tashagin deydi. Ana xuddi shunaqa birinchi o'rinda tarbiya, sharoit, ana undan keyin talab kerak. Jamoatchilik nazorati ham bunda o'zining munosib hissasini qo'sha olish kerak. Men yaqinda bir akamiz Germaniyaga borib kelibdilar. Men hayron qoldim, aytib berdilar, o'zlari ham juda ta'sirlanibdilar shundan. Bir joyda razvorot qilib kelish uchun 3 kilometr yurish kerak ekan-da, znak qo'yib qo'yilgan ekan. 3 kilometr aylanib kelish kerak. O'zi o'tadigan yo'l bitta palasarli yo'ldan shunda o'tsa o'tib ketar. Shoshilib turdik dedi, shunda qaydimda o'tdim dedi. Orqamdan politsiya keldi. To'xtatdi dedi. To'xtadim. Shoshilib turibman, u bo'tsam hech nima. Men senga o'sha bayonnoma rasmiylashtiraman dedi. Keyin u iltimos qildik, boshqa shoshilib turibman, u bo' dedim. Yaxshi, kechiringlar dedi. So'ra, kechirim so'radik. Kechirishimizni xohlaysanmi dedi? Ha, xohlayman. Yo'lingga qaytib tushdi dedi. Qarang. Kechirib qo'yormayapti, yo jarimaga tortib qo'yormayapti. Kelgan yo'lingga qaytib tushasan, 3 kilometr aylanib kelasan, yana shu yo'lga shunaqa qonuniy aylanib o'tasan. Deb meni yo'limga qaytardi dedi. Va men o'tib bo'ldim-ku uje, mayli ketaroq qoling, shoshilib turibman, siz bo'lmasam jarima. Mana qanaqa imkoniyat beriladi. Ha, u joyiga qaytib 3 kilometr aylanib kelgandan keyin keyingi safar qonunni buzadimi? Vaqti undan ko'proq ketdi. Shuning uchun biz har bitta harakatimizni samarali bo'lish uchun mana shunaqa bir yetarli darajada bir yetkazib bera olishimiz kerakdi xalq qoniga. Mana hozir aytyapmiz, qonunlarni buzyapti boshqa deyapmiz, lekin o'shani o'zimiz ham qamrab ola olmaymiz yetarli darajada. Masalan, qonun buzmasligi uchun
Endi men 86-yilda bitirganman, bizning paytda yunay druk militsiya degan narsa bo'lardi. Shunaqa narsalarni o'rgatdilardi har holda-da. Militsiya xodimlariga yordam berish uchun, hattoki maktab ichidagi qoidalarni buzmaslikni nazorat qilishga bizdan haliga ko'ngilli drujinalar tuzib, qo'limizga ko'p payaskalar bilan o'shalarni tekshirardi. Hozir bormi yo'q bilmayman, menimcha shunaqa narsalarni yana bir tiklash kerak bo'ladi. Va albatta o'sha bolalarni o'zlarini haq-huquqlari-yu va majburiyatlarini ko'rsatadigan bitta darslar, fanlar juda bo'lmasa bilan oldin huquqshunoslik darsi bo'lardi. Shundami qo'shib o'tish kerak bo'ladi. Yo tarix o'qituvchilarimi? Mana bunda jamiyatga e'tibor bersak, umuman dunyoga e'tibor bersangiz, nima uchun mana shu koinotda planetalar urush qilib ketmayapti? Demak, qandaydir qonuniyat asosida boshqarilyapti-da hammasi. Yer yuzi shunaqa qonuniyat asosida boshqariladi. Endi qonun kerakmi? Albatta kerak. Qonun kerak, qon osti hujjatlar kerak, tartib, intizom kerak. Agar tartib, intizom bo'lmasa, umuman yer yuzida o'z o'qidan ham chiqib ketadi, umuman bo'lmaydi. Shuning uchun birinchi navbatda mana to'g'ri fikrlar bildirildi. Tarbiya eng muhim omil bu, eng muhimi. Tarbiya bo'lmasa, hech qayerda biz kutilgan natijaga erishmaymiz. Oddiy misol, mana hozir maktabda bo'lsangiz, maktabda bor bu huquqshunoslik darslari o'tiladi. Konstitutsiya bo'yicha o'tiladi. Bu bilan ish bitmaydi. Agar biz har birimiz jamiyatni yomonlaversak, yaxshi tomonga o'zgarmaydi. Har bir inson dunyoni o'zgartirishga harakat qiladi, lekin nima uchun o'zini o'zgartirmaydi? Namuna yo'q-da, shaxsiy namuna bo'lish kerak. Masalan, uyda ota shaxsiy namuna, ona shaxsiy namuna bo'lish kerak. Mana ayniqsa yoz payt, mana kunlar isishni boshladi, hamma toqqa chiqishni boshlaydi. Yo'l atrofiga qarasangiz, baklashga musor tashlab ketishadi. Lekin shu katta odamlar tashlayapti uni. Bola uni ko'radi-da, o'shanda namuna oladi. Mana shu narsalarga chek qo'yishimiz kerak. O'zimiz birinchi shu narsani qilmaylik, yomon ish qilmaylik. Chunki mana muqaddas manbalarda ham aytilganda, biron bir yomon ishni ko'rsang deydi, avval qo'ling bilan qaytar deydi. Qo'ling bilan qaytara olmasang, tiling bilan qaytar deydi. Tiling bilan qaytara olmasang, o'sha yomon ish uchun qalbingda qandaydir nafrat bo'lsin deydi. Lekin deydi, bu uchinchisi seni iymoningni zaifligidan deydi. Mana ko'p gapiriladi, halollik vaksinasi deydi. Halollik oilalarimizda shu narsa yetmayapti. Halollik vaksinasi bo'lish kerak. O'shunda agar o'sha oilada ota, ona o'zi namuna bo'lsa yoki maktabda ustoz namuna bo'lsa, jamiyat o'z-o'zidan o'zgarishni boshlaydi. Hammasi bu bir-biriga zanjirga o'xshab bog'langan. Agar bu zanjirdan bir o'sha qismi uziladigan bo'lsa, biling, jamiyatda yaxshilik bo'lmaydi. Mana insonni oddiy insonni tabiatida ko'proq shu yomonlikka qilish moyili bor ekanda insonda. Mana buni 100% bo'lsa, shundan 90% yomon narsa bo'lsa tez ishonadi. Mana ijtimoiy tarmoqda bitta holat bo'lsa, hamma shunga negativ yozishni boshlaydi. Buni qilmagan baraka topkur, bundan qaytganda hammasi buni nima deydi, e'tiroz bildirib tashlaydi. Demak, tabiatimizni biz o'zgartirishimiz kerak. O'zi aslida bizning tabiatimiz yaxshi bo'lgan. Unga o'sha jamiyatdagi salbiy ta'sir qiluvchi omillar ko'payib ketgan natijasida odamlarning fikri o'zgaryapti. Ya'ni qaysi tomonga? Yaxshi tomonga o'zgarmayapti. Har bir narsada negativ qidiradigan bo'lib qoldi. Aslida har bir narsaga ham to'g'ri baho berishimiz kerak. Buning uchun kimlar endi? Mana jamoatchilik deyildi. Mana ko'proq yoshlar bugun nimani tomosha qilyapti? San'at ahlini tomosha qiladi. San'at ahli mana yaqinda ham o'sha show biznes bo'yicha mana o'sha madaniyat vaziriga yig'ilish bo'ldi-ku, men erinmasdan ko'rib chiqdim o'shani. Bahodir Ahmedov vazir o'rinbosari juda qattiq tanqid qildi. Chunki yoshlar ko'proq nimani tomosha qilyapti? Demak, san'atkorlarimiz shuni o'sha oddiy bitta videorolik yoki o'zini klipidami chiroyli bitta yaxshi narsani tomosha qilsa, bolalarni yosh avlodni ongi o'zgarishi boshlaydi. Biz faqat maqsadimizni ham to'g'ri olishimiz kerak-da. Tushunarli, shunday o'spirinlar borki, demak, ular nima uchun qonunlar meni erkinligimni cheklash kerak? Nima uchun qaysidir demak kitobda yozilgan, kimdir tomonidan yozilgan qonun qoidalarga men bo'ysunishim kerak, nima uchun meni qandaydir erkinligim cheklanish kerak degan tushunchadagilar ham bor va ularga ham qonun aslida nima ekanligini to'g'ri tushuntira bilish lozim. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'p holatlarni kuzatyapmiz. Shu savolingizga javob bermoqchiman, chunki men o'zim huquqshunos bo'lganim uchun ko'p yoshlar bilan shug'ullanaman. Bizani yoshlarimiz qilayotgan harakatini, qilmishini, oqibatini bilmaydi. Hamma gap shu oqibatni bilmaslikda. Har bitta og'zdan chiqayotgan gap, har bitta qilayotgan harakati maktablarda ko'p mana shunaqa o'tirib, katta 8, 9, 10, 11 sinf yoshlari bilan uchrashuv o'tkazaman. Bir misol keltiraman. Uyingizdan bir so'ramay narsa olib chiqishingiz ham o'g'irlik jinoyatiga olib keladi. Bir do'konga kirib, shunda bir kompyuter cho'nchagini sotsalaring o'g'irlik jinoyati, 169-modda.
şu yıldan şu yılgacha ozodlikdan mahrum qilish. Bu birinchi masala. Ko'chaga chiqasanlar, urushasanlar, telefonini olib qo'yvasanlar. Salla uchun oddiy holdir bu narsa. Lekin bu bosqinchilik jinoyati, 164-modda. Og'ir jinoyat. Sudlanganlikka olib keladi, shuncha ozodlikdan mahrum qilish. Birovdan pul to'lamachilik qilsanlar, 165-modda, bu ham ozodlikdan mahrum qilish. Qisqasi shunaqa misollar keltiramanda yoshligi kengaytaman. Hammangiz shu yerda o'tirganlar rahbar bo'lish xolislar, bir yaxshi joyda ishlash xolislar, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Lekin sizlar o'zingizlar bilmagan holda, oqibatni bilmagan holda birovni gapirib, ma'muriy tartibda mana javobgarlik bor, tuhmat, yolg'on, boshqa haqorat qilish, undan keyin men shularni albatta tushuntiraman. 1 yil ichida 2 marta haqorat qilib qo'ysalaring, 141-modda yana jinoiy javobgarlik, yana sudlanganlik holati keladi sizlarga. Bu nimaga olib keladi? Sizlarni sudlanganlik holati bo'yningizga tushsa, ertaga etbetda rahbar bo'lib ishlashingizga bu to'g'ona bo'ladi. Bu sizlarga to'sqinlik qiladi shu narsa. Mana shunaqa yoshlarimizni ko'p hozir haqiqatdan ham gapirayotgan gapini, sodir etgan qilmishini, oqibatini bilmaganligi natijasida shu holatlar kelib chiqadi-da, Amirxon. Marhamat, maktablar haqida gapirdingiz, mana huquqshunos sifatida dars o'taman, tushuntiraman dedingiz. Huquqiy savodi yuqori bo'lishi uchun o'quvchilarni huquqshunoslik fani a'lo darajada o'tilish kerak. 5 ballik shkalada baho qo'yadigan bo'lsak, necha baho qo'yasiz? Hozirgi yoshlarimizgami? Hozirgi huquqshunoslik darsini o'tilishiga. Yo, endi men hozir to'g'risi haqiqatan ham hozirda maktablarimizda to'liq huquqshunoslik fanlari o'tilayotganini bir ko'rmadim ham, eshitmadim ham. Chunki ilgari yo, to'g'risi men bir professional tarzda o'tilayotganini bir hali eshitmadim, professional tarzda. Lekin men aytmoqchi bo'lganim, biz ham dars o'tmaymiz. Biz shu orada 2 oy, 3 oyda targ'ibot sifatida borib uchrashib, debat sifatida o'tkazamiz. Hozirgi yoshlarga borib leksiya o'qisiz yoqmaydi mavzu. Ularga yoqmaydi. Ular bilan men savol-javob qilaman, debat o'tkazaman. Savollaring bormi? Nima qanaqa bir holatlar bo'lgan sizlarda? Mana shunaqa ular bilan gaplashish kerak edi. Yoshlar bilan gaplashmasangiz, huquqing ongini faqatgina shunaqa bir misollar bilan keltirmasangiz ular o'rganmaydi. Men hozirgi yoshlarga, hozirgi yoshlarimizga to'g'risi huquq ongini juda yaxshi deb bilmayman. Sababi hozirgi paytda yoshlarimizdan oldin ota-onalarni huquq ongini oshirish kerak. Chunki maktabga keladi, ketadi, ular ham nima deydi? Boshida uyda bo'lganda 1 soat agar ota-onasi o'rgatsa, 1 soat qatga bording, nima qilding, nima ish qilding, nima holat deb shuni orasida agar ota-onasi azgina gaplashib, suhbatlashib, "Ey, mana buni oqibati mana bunaqa bo'ladi, bolam. Mamun ertaga sen o'smaysan, ertaga sen ko'tarilmaysan, ertaga bir yaxshi joyda ishlamaysan. Agar shunaqa harakatlar bilan kim bilan do'stsan? Birinchi navbatda muhit. Qaysi muhitda yuribsan? Kim bilan do'stlashyapsan? Agar ota-ona borku, ming bizni tarbiya qilsak, lekin o'g'limiz, farzandimizni qaysi muhitda yurganini bilmasak foydasi yo'q. Chunki muhitni o'zi buzadi. Shuningdek, demak, bugun mamlakatimizda yana bir tarixiy jarayon kuzatilyapti. Bu konstitutsiyadagi o'zgarish va qo'shimchalar kiritilayotgani referendum. Xo'sh, ana shu yangiliklar, o'zgarishlar bo'yicha maktab o'quvchilariga yetarlicha, demak, targ'ibot, tushunchalar olib kirilyaptimi? Ular tushunyaptimi o'zi umuman mamlakatda tarixiy jarayon bo'layotganini, konstitutsiyada nima o'zgarganini, qaysi, demak, moddalarni o'ziga tegishli bo'lgan nuqtalarni bilib olish kerak? Marhamat. Haqiqatan ham ta'lim bo'yicha ham, sog'liqni saqlash sohasida ham, advokatura sohasida ham O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasida bir qator o'zgarishlar kiritilmoqda. Shu bilan birgalikda hozir bizning asosiy mavzuimiz qonunlarning ijrosi bo'yicha bo'ladigan bo'lgandan keyin faqat hozir biz maktab o'quvchi va yoshlar to'g'risida to'xtaldik, ammo qonunlar kim uchun? Katta yoshdagilar uchun qonunda belgilab qo'yilgan ma'lum yoshga yetganda qaysi bir xatti-harakatni sodir qilgan shaxslarga belgilab qo'yilgan sodir qilingan harakatlari uchun ma'muriy huquqbuzarliklar bor, jinoiy javobgarlik masalasi bo'yicha jinoiy kodeksda belgilab qo'yilgan. Qonunlar ayrim holatda buziladi va u uchun mana huquqshunos aytgandek javobgarlik bo'lmaydi, sababki o'sha qonun qoidani buzgan bir fuqaroning qandaydir bir yaqin tanishlari bo'lishi mumkin, qo'li uzun, demak, yaqinlari bo'lishi mumkin, ana shu vaziyatdan chiqib ketishga ko'maklashuvchilar bo'lishi mumkin. Xo'sh, bu holatga qanday baho beriladi? Marhamat. Mana hozir qonun davomimiz, ijrosi davomimiz, lekin u hammaga teng bo'lmasa, u qonunlar kerak emas. Yashang. U mansabdor bo'ladimi, vazir bo'ladimi, deputat bo'ladimi, yo boshqa bo'ladimi? Asosiy holatda eng yaxshi da'vat bu amal. Misol uchun o'sha mansabdor shaxs o'shani qonun buzganini,
Ben hazır stor narsan ettiz boyu. Qonun buzganini uni jazolab xalqqa namuna qilinsa oddiy fuqaro iye to'xta men bu boshqasi tortilyapti. Qonun juda ta'sirchan bo'ldi. Biz kimmiz? Bizga ertaga bizani aniq bunga javobgar qiladi deb bu amal qilishga o'tiladi. Haqiqatan mana hozir shu jarayonda turibmiz. Qancha yangi tartibda qabul qilinadi. To'g'ri fikr bildirildi. Maktablarda biladimi degan masala oldin buni pedagoglarimiz chuqur bilib olish kerak edi. Endi pedagoglarga oid bo'lgan moddalarimiz kiritilyapti. Hozir yangi moddalar, masalan, o'qituvchilarning mavqei, shani, qadr-qimmati mana televizor orqali e'lon qilgandi. Masalan, meni o'zimga ta'sir qildi. Meni pedagog insonman. Yangi o'zgarish bo'lyapti-ku. Yana mana shu joylarini ommaviy axborot vositalari kichkina roliklar tayinlaydi-da. Masalan, yana shunaqa Viber bor-ku, shunaqa blogerlar bor. Ular ham kichkina-kichkina roliklar tayinlab, shuni agar nima deydi, xalqimiz uchun qilinyapti-ku hammasi. Mana shu konstitutsiyani yangitdan qabul qilinish bu xalqimizga farovonlik, xalqimizga o'sha ertangi kuni uchun yaxshi yashash uchun, ya'ni insonning huquqi to'liq ta'minlanishi uchun qilayotgan narsa. Shuning uchun hamma buni jamiyat nima deydi, targ'ibotini olib borsa, bitta o'qituvchini o'zi targ'ibot qila olmaydi. Ommaviy axborot vositalarimiz, shoirlarimiz, yozuvchilarimiz, mana shu ziyoli qatlam xalqqa yetkazib berish kerak edi, chunki hamma o'ziga kerakli bo'lganini olaveradi. O'qituvchi o'ziga kerakni olyapti, masalan, bu yerda siyosiy huquqlar bor, boshqa-boshqa hammasi kiritilyapti. Mana moddalari ham soni ko'paydi-da. Nima uchun qilinyapti buni bilishimiz kerak. Biz o'zimizga kerak. Ertangi kuni masalan, qaysidir davlat tashkilotiga borganda fuqaroni o'sha davlat xizmatchisi eshitib olsin. Biz qonunni bilmaganimizdan keyin talabni qilaveramiz. Lekin qonunni ham bilsak, ertaga unga eslatib qo'yamiz. Konstitutsiyaning ma'lum moddasida mana bunaqa deyilgansa, ertaga qabul qiladi. Men shu joyda aytmoqchi edimki, mana biz deputat sifatida fuqaro bilan birga qaysidir davlat tashkilotiga borsangiz, fuqaro aytadi, siz deputat bo'lganingiz bizni yaxshi qabul qildi, boshqacha munosabat qilyapti deydi. Biz o'zimiz kirsak, bizga boshqacha munosabat qiladi degan gaplarni biz ko'p eshitganmiz. Haqiqatan ham shu narsa hozir jamiyatda bor. Nima bu degani, qonun ishlamayapti shu joyda. Fuqaro bo'lgandan keyin qonunlar xalq uchun xizmat qilishi kerak. Kimdir uchun emas, boya to'g'ri aytildi. Mansabdor bo'lsa-yu, u qonunni mensimasdan turib telefon bilan hal qilsa, men kattakonman, bu noto'g'ri narsa. Bu o'sha boya aytganingiz zanjir uzildi degani. Ertaga bu ishlamaydi, bu biron tizim ishlamaydi. Tibbiyotga juda ham katta e'tibor berilgan, bunga ko'p qonunlar chiqyapti, himoyalar qilinyapti, ammo lekin bu qilinayotgan himoyalarga e'tibor unchalik bo'lmayapti. Ba'zi bir joylarda bularni haqoratlash, mensimaslik, hattoki urush darajasiga yetishga boryapti. Bu ham bo'lsa aholimizni shunga e'tibor bermasligi, qonunlarimizni vaqti yetib bormasligi sabab bo'yapti. Rahmat katta. Men ikki og'iz qo'shimcha qilmoqchiman. Mana Amirxon sizni ko'rsatuvingizda juda dolzarb, katta-katta muammolarni ko'tariladi. Lekin ko'pchilik sizni kelayotgan shu fuqarolarni o'zingiz mana guvohi bo'lgansiz, biz guvohi bo'lganmiz. Aynan mahalla kengashlari, mahalliy shu ichki ishlar idoralari, prokuraturaga murojaat qilishgan taqdirda ham yordam berishmagan holatini ko'p ko'rdik, to'g'rimi? Mana qonun ustuvorligi ham shundaki, insonlarning qonunni mensimasligini ahvol baribir ham qonun ishlamaydi-ku. Qonun nima qilib beradi degan fikrlar ham bor-da. Konstitutsiyaga shunday bir qo'shimchalik qo'shilyapti. Aynan mutasaddi tashkilotlarga, mansabdor shaxslarga fuqaro murojaat qilinganda avvalambor muomala, ikkinchisi qonunda belgilangan tartibda kunida muddatida shu narsa, shu masalani ijobiy hal qilish masalasi ko'tarilgan. Hozir aynan shu masala bo'yicha javobgarlik ma'muriy va kerak bo'lsa jinoiy javobgarlikkacha shu aynan mansabdor shaxslarning fuqarolarning arizalari, shikoyatlarini vaqtida ko'rmagani uchun va ijobiy ta'sir qilmagani uchun bu narsa nimaga olib keladi? Davlatga bo'lgan ishonchsizlikka olib keladi. Agar fuqaro o'zini mahallasida, mahalla idorasida ishini hal qila olmasa, ichki ishlarda ishini hal qila olmasa, prokuraturada hal qila olmasa va yurtboshimiz qo'ygan shu ishonib qo'ygan hokimlar shu narsani hal qila olmagandan keyin albatta ishonch yo'qoladi. Shuning uchun hozir shu narsaga katta e'tibor berilyapti va konstitutsiyaga shu narsa qo'shilgan. Har qanday ijrochi, qonun ijrochisi, har qanday tergovchi avvalambor surishtiruv boshlashdan oldin, tergov boshlashdan oldin konstitutsiyaga qaraydi-da, keyin qolgan qonunlar bo'yicha ishlaydi. Men o'ylaymanki, kelgusida shu narsa amalga oshiriladi. Mana o'sha tibbiyot yo'nalishida mana o'zimiz guvoh bo'lganmiz, bir necha bor murojaatlar bo'lgan. Sal kechikib kelsa o'sha tez tibbiy yordam farzandlari tomonidan urib tashlanadi shifokorlarni. Hattoki bir holat bo'lgan, aynan Chirchiq shahrida 5 soat ichkariga qamab qo'ygan. Kech qolgan, kech keldik sal deb.
5 saat içkarda uşa batırgen. Koy varmagen. Bana maşin asılanı kopayıp ketkenliğinden kegin. Hazır bana yakşı, kanşüsede bu nasıllı gözgartırışlı kırtıp ulanı hakukları, manfaatları müstahkem kımaya kılınmadı. Şimdi oylimiz ki icra dayan, amalı dayan. Bu nasıllı hazır ki kılınmadıkken mükemmel kanunda böyle gendik bu şey icra dayan mükemmel böyle de böyleyemiz. Şimdi şu cahide mi etmekçiydim? Tıbbiyat kadınları hakkında yapıyorum. Ümmet tıbbiyat kadın pedagogla. Nema uçun halk narazı böyledi tıbbiyat kadınıda. Sebabı meleke kamlik qoladi da ayrim joylarda. Masalan, kelgan paytda o'sha to'g'ri tashxis qo'ymasligi natijasida ham odamlar norozi bo'yapti bu narsadan. Shuning uchun har qaysi soha vakili bo'lmasin, o'sha o'zini sohasini professional darajada egallash kerak. Zo'r bo'lish kerak. Men o'zim o'qituvchi bo'lganim uchun o'quvchilarimga, shogirdlarimga aytamanki, sen shunda bo'lsinki deyman. Sandan nom qoladi. O'zing qolmasligimiz mumkin-ku, lekin nomimiz qoladi. Shu zo'r bo'lginki aslında Chirchi şehrinde birinci sen bo'lsin, seni eslasin odamlar, falancı edip eslasin. Şu derecede okutuşumuz gerekti. Çünkü tibbiyot xodim bo'ladim, pedagog mi yoki başka soha vakili bo'ladimi, uzun sohani zo'r bilsa hiç qanaqa muammo qolmaydi. Bu muammoni qayerdan kelib chiqyapti? Muammoni kelib chiqishining sababi uzun sohasini bilmaydi. Yaxshi bilmaguncha odamlar norozi bo'yapti. Shuning uchun ham uradi, boshqa qiladi. Sohani yaxshi bilsin. To'g'ri tashxisi o'shani kerak bo'lsa etagida ushlaydi. O'sha doktori qayerda bo'lsa qidirib boradi. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu tomoniga ham e'tibor berishimiz kerak deb. Biz O'rta Osiyoda juda ham zo'r hurmat bo'lgan, bekorga aytilmagan ustoz otangday ulug' deb aytilgan. Nimaga o'sha ustoz bizani shu dunyoni o'rganishimizga, kirib kelishimizga yordam beradigan insonlar ekan-da, o'qitishadigan, sanish o'rgatadigan va qolgan bilimlarni beradigan. Albatta hurmat bo'lishi kerak. Hozir nimagadir shu sal zamon teskari bo'lib ketdimi? Oldingi paytda haligi o'qituvchilar ota-onalarni chaqirib, bolangizga qarang, dars qildiring, bu desa ota-onalar xo'p deb ketilardi. Hozir teskarisi, o'qituvchi ikki qo'yib qo'ysa, ota-ona borib nima ikki qo'yding deb. Mutlaqo teskari bir tarbiya ketib qolyapti. Ota-onalar o'zimizdan boshlashimiz kerak albatta. Ustozlarni hurmat qilishga o'rgatishimiz kerak ekan. Çünkü hayotga kirib kelayotganda ota-ona asosiy o'sha tarbiya bilan yo'nalishi berdimi? Ustoz undan ham kam bo'lmagan yo'nalishni aynan ustozlar berar ekan. Endi boyo akamiz ham aytdilar, ota-onalar ham birinchi tarbiya qilish kerak bo'lib qoldi. Ustozni hurmat qilmasa bo'lmaydi. Mana hozirgi, demak, shu vatanimizdagi kelib chiqayotgan holatlardan tibbiyot xodimlari va o'qituvchilarimizni huquqlari yana ham kengroq qamrovda himoyaga o'tyapti. Shundan xursand bo'lsak bo'ladi. Albatta, chunki ustozlar bilan shifokorlarimizni biz himoya qilishimiz kerak. Ular menimcha eng ko'proq shu xalqqa beminnat xizmat qiladigan xalq vakillari bo'lsa kerak. Shundan xursand bo'lamiz, xudo xolisa konstitutsiya yangi bir moddalar qo'shilsa, o'qituvchilarning haq-huquqlari keng qamrovli himoya bo'lsa juda zo'r bo'ladi. Rahmat katta. Shuningdek, yana bir masala bugun ijtimoiy tarmoqlarda ham aktual qonunbuzarliklar haqida gap ketganda, buni ham chetlab o'tmasligimiz kerak nazarimda. Bu demak, fuqarolarning plastik kartalardan pul yechib olinayotgani, o'g'irlanayotgani va bu qandaydir kundalik sharoitda deyarli har bir inson bilan uchrayotgan noxush vaziyat deyishimiz mumkin. Xo'sh, bunga munosabatingiz qanday? Balki bizni kuzatayotganlar orasida ham bordir mana shunday, demak, noto'g'ri ishga qo'l urganlar. Ularga sizlarning fikringizni eshitmoqchiman. Marhamat, sizdan boshlamoqchimiz. Hozirgi paytda haqiqatan ham şu plastik kartalardan pul yechib olish juda katta, to'g'risini aytsam, ko'payib ketdi. Bu holat o'zgani mulkini ishonchiga kirib, suiiste'mol qilish jinoyati, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasida moddasining 3-qismiga bandida ko'rsatilgan jinoyatni tashkil qiladi. Va holanki, haqiqatan men ikkita holatni guvohi bo'ldim. Birinchidan qo'shnimniki. Internetga qo'ygan ekan o'zini eski mebelini sotish uchun. Shu sotish uchun qo'yganda kim xaridor chiqib internet orqali haqiqatan ham men sotib olaman o'sha mebelingni, menga o'sha plastik kartang raqamini tashla degan. Plastik kartasining raqamini tashlasa, pul o'tkazishim kerak, keyin borib olib kelaman degan. Vaholanki plastik kartasida 50 million bo'lgan puli tugab qoldi. Bu axborot texnologiyalaridan foydalangan holda, demak, jinoyat sodir qilindi. Endi jinoyatchini topish kerak. Qarang-da, qanaqa yo'llarga zamonimiz rivojlangan sari jinoyatchilik ham rivojlanib ketyapti-da.
yana shunchalik chiroyli qilib sayt yaratishotdiki, endi bu kompyuter sohasini yaxshi tushungan odamlar shu saytlarni yaratib, o'sha ma'lumotlarni bazasiga kiritib, o'zlari ishlab chiqib, o'sha sohada, demak, to'ldiraman bu holatlarni, shaxsiy anketalar to'ldirish va oxirida borib, demak, plastik kartani sizga kod keladi, kodni bizga aytasiz. Shu bilan pul qarabsizga yechib olinibdi. Hozir shuni aytaman, jinoiy javobgarlikka olib keladi. Faqat jinoiy javobgarlikka olib keladi. Unga nisbatan 5 yildan 8 yilgacha jinoiy javobgarlik ko'zda tutilgan. Jinoyat kodeksi 3-chi qismida ko'rsatilgan. Jinoyatni tashkil qiladi. Hozir qo'shimcha qilmoqchiman. Hozirda mana har bir Toshkent shahrida ham, butun viloyatlarda hozir tashkil etilgan tezkor kiber jinoyatlarga qarshi kurash bo'limlari tashkil etilgan tezkor xodimlar. Bundan tashqari mana yaqindan tergov bo'limlarida ham kiber jinoyatlarni tergov qilish bo'limlari tashkil etilyapti. Aynan shu masala bilan shug'ullanishadi. Yana bir narsa borki, aynan bu sohaga IT sohasini biladigan mutaxassislarni jalb qilishyapti. Bu nima degani? Chunki hozirda shunday jinoyatlar ko'paygan sari ularni ishini aynan biladigan, shuni ichida yurgan odamgina bu jinoyatni ochishi mumkin. Bizaga o'xshagan huquqshunoslar emas, aynan IT sohasini, kompyuter sohasini biladigan. Haqiqatan ham mana yana bitta hozir yangi ko'rinish bo'lgan, mana o'zimga bir o'zimni yaqin tanishimdan xabar kelyapti Telegramda, menga ovoz berib yuboring. Shu odam, men darhol tushundimki, shu odamga keyin men aloqaga chiqib qolman, sendan shunaqa xabar keldi menga desam, xabarim yo'q deyapti. Men shu odamlarni ogohlantirmoqchiman. Bu yangi narsa, bu yerda telefon raqam so'raladi. Faqatgina meni telefon raqamim so'ralyapti. Hozir hammani telefon raqamiga klik orqali plastikka ulangan. Hozir shart emas plastik kartani raqamini berish. Telefon raqamingizni tashab bersangiz, telefon raqamingizdan ochishyapti. Hozir shunchalik bu kiber jinoyatchilik shunchalik aqlli bo'lib ketganki, telefon raqamingizni tashlasangiz, telefon raqamingiz orqali ochilyapti. Shuning uchun fuqarolarimiz ogoh bo'lish kerak. Har bitta fuqarolarimizga kelgan xabarni o'zini qarindoshidan, o'zini hattoki ota-onasidan kelgan xabarlar kelyapti. Shunaqa narsani guvohi bo'ldik. So'rasin, surishtirsin, chiqsin, erinmasin. Bunaqa ekan shu birinchi so'rab aloqaga chiqib, menga shunaqa xabar jo'natding, shu to'g'rimi deb so'rasin. Chunki hozir haqiqatan ham men endi achiq bo'lsa haqiqat, kiber jinoyatlarni ochilish statistikasi juda past bizda hali. Chunki bu yangi jinoyat, yangi jinoyat bo'lgani uchun hali bunaqa faol ochilyapti, ishlashyapti bolalar, men ochilmayapti deya olmayman, lekin jinoyat soni ko'p, ochilish soni past. Men odamlarni o'zi ogoh bo'lish kerak. Mana har joyda bekorga Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi, ichki ishlar vazirligi har doim Telegram botlar orqali mana fuqarolarni ogohlantirishyapti. Ogoh bo'linglar, ogoh bo'linglar. Shunaqa jinoyat har doim avvalom bor firibgarlik jinoyatiga tushmaslikni birinchi oqibati fuqarolarimiz nimaga firibgarlik jinoyatiga tushib qolishadi Amirxon? Qonunni aylanib o'tib, oson pul topish. Ogohlik, mana shunday holatlardan ehtiyot bo'lish bo'yicha turli targ'ibot ishlarini kuzatyapmiz, ammo bu jarayonda banklar ham o'z mijozlarini qaysidir ma'noda hech qanaqasiga himoya qilmaydi. Men shu narsani aytmoqchi edim, haqiqatan ham mana hozir biz kiber xavfsizlik haqida gapiramiz, lekin nima uchun shu banklar yoki shunga pul bilan bevosita o'sha muomala qiluvchi tashkilotlar shuni xavfsizligini ta'minlab qo'ymagan. Mana misol uchun hozir mana siz aytib o'tdingiz, pulini yechyapti. Xavfsizlik qani bu yerda? Xavfsizligini uni ta'minlab berish kerak-ku. Pul masalan hozir naqd pul ko'rinishda emas, balki o'sha pul o'tkazish yo'li bilan amalga oshirayotgan har qanday o'sha pul muomalalarini xavfsizligini o'sha tashkilotlar ta'minlab qo'yish kerak-ku. Biz faqat odamlarni ogoh qilish bilan ish bitmayapti. Baribir o'sha jinoyat sodir etilyapti. Ya'ni o'sha kiber jinoyatlar soni keskin oshib ketdi. Keskin oshgan buni. Chunki biz davrimiz shunaqa, axborot davrida yashayapmiz. Endi shunga yarasha bular xavfsizligini ta'minlab berish kerak. Bo'lmasam bu narsa yana davom etaveradi. Men bitta qo'shimcha qilmoqchi edim. Hozir ilovalar juda ham ko'p. Men bitta bankni otini yetmay qo'qalik reklama bo'lmasin, juda ham zo'r ilovasini ko'rdim. Ya'ni karta raqamidan tashqari ichki elektronli rasyotning shoti bor. Juda ham qulay. Undan tashqari yana dollarli shot ham ochib qo'yibdi, valyutni shot. Ya'ni pul tushgandan keyin inson ilovadan shundoq rasyotning shotga o'tkazib qo'yadi. U rasyotning shoti faqat o'zi biladi, yotdan ham bilmaydi. Banka tegishli. Hali karta bo'sh turadi. Men fuqarolarga shuni taklif qilgan bo'lardim. Shunaqa bank ilovasini topingki, ichkarida elektron rasyotning shoti bor uni. O'zim aynan xuddi shuni qildim. Biz ham haligi nima deydi, odamlarga karta raqam berishga majburmiz, pul o'tkazadi. Pul o'tishi bilan haligini darro ichkaridagi raqamga haydaladi.
va juda ham ogoh bo'lish kerak. Har xil kodlarni yetirish kerak emas. Nima kod kelsa, ha 452 ekanini e'tiborish kerak emas, de. Rahmat. Rahmat. Yo, hozir aytyapsiz-da, lekin ular ham jinoyatchilar ham to'xtab turmayapti-da. Rivojlanyapti. Siz ertaga o'sha hisob raqami kirmaydi deb kafolat bera olmayapsiz. Yo, yo, kafolat yo. Vaqtincha usulni aytdim, Bobur aka. Vaqtincha. Bu vaqtincha. Yoki uzr, gapingiz bo'ldim. Men 2-3 ta kartochka qilib qo'ydim. Masalan, men xalqqa ko'rsatmaydigan karta ham qilib qo'ydimmi? Lekin mana akam aytibdi, telefondan ham yechib olishi mumkin. Endi qanaqadir siz ham yo'lini qidirmasangiz, valyutaga o'tib, valyuta shortsizdan ham olib qo'yish mumkin-da. Unda naqdib yechib olamiz, nima qilamiz boshqa? Boshqa iloj qolmayapti, lekin akana gapirdam jon bor, men bankdan azgina ishlaganman, bank siri degan narsalar bor, keyin o'sha mijoz siri degan narsalar bor va shular ishlashi kerak. Ishlashi kerakki, o'sha kiber xavfsizlik ta'minlanishi kerak. Bu o'sha demak kiber jinoyat bo'lyaptimi? Avvalo biz masalan, men hozir Telegramga ko'p kelyapti haqiqatan. Ochmayapman. Avtomatik ravishda uni so'rab ham o'tirmayapman. Demak, u virusga aylandi va xuddi shunaqa banklar ham shuni etiga kafolatini olish kerak bo'yiniga. Mijozini o'sha shortidan hisob raqamdan ketyapti, bank bir xil o'sha javobgarlik bankka qo'yilsa, aynan shu menimcha ko'proq effekt beradi. Bu fuqarolarni o'ziga tashlab qo'yish kerak emas. Aynan shu banklarni bo'yiniga qo'yib qo'yish kerak. Sani o'sha hisob ochib bergan hisob raqamdan pul o'g'irlanyapti. Degan narsa qo'yilsa, qattiqroq turadi. Lekin Bobur aka, siz telefoningiz baribir jamoatchi odam bo'lsangiz, telefoningiz ko'pchilik biladi. Biladi. Istar istamasangiz, mana huquqshunos akam aytdilar, hozir telefon orqali, mana ham bitta telefonimga 5-6 ta kartochka bog'langan bo'lsa, telefonni berishga majburman men. Shu uchun nima qilishim kerak? Karta ochmayman. Unda boshqacha qilish kerak ekan. Mana masalan, 3-chi nomer telefon oldim. O'shanga demak karta ochish kerak. U nomerni hech kim bilmaydi. Maylimi? Fikr bildirsak, hozir yaxshi tortishilib o'tdi. Bu bo'yicha bir fuqaro murojaat qilgandi. Kartasidan pulni necha olishibdi? Xuddi biz hozirgi talabni bankka qo'ydik borib, bankga aytibdi, mana hozirgi javobda endi bu savollarga bank xodimi aytibdi-ki, biz mana SMS bizaga kelmaydi. Karta bu odamniki. SMS o'zi shu odamning telefon raqamiga keladi, u tasdiqlash kodi. Tasdiqlash kodini aytgandan keyin uning ichidagi pulni necha oladi? Bu yerda yana bir narsaga taqalamizki, o'sha bugungi kunda bo'layotgan muammolarni yetarli darajada targ'ibot qila olmayotganimiz. O'sha yosh kattalarimiz ham, yoshlarimiz ham bilmaydi, kodini berib yuboradi. Bu hozir mana hamma narsamiz elektron tizimga o'tib ketdi. Hattoki imzolarimiz ham. U imzo o'zimizda turish kerakligini bilmaydi haligacha fuqarolarimiz. Bir kredit olib berdik bittasiga, men o'shani bersam deydi, elektron imzoyimni o'zi qilib bera oladimi deydi. Ertaga u boydaga bir muttahamni qo'liga tushsa, uni nomiga kredit rasmiylashtirib yuborishi mumkin. Mana shunaqa holatlarda boyaga aytgan gapingizga baho necha qo'yasiz agar 5lik bo'lsa desangiz, masalan, hozir ko'rinib turibdi har jihatdan 2 baho. Men yana bir taklif qilardim banklarga. Bank o'ziga mijoz qilyaptimi? Shu plastik kartani ochib beryaptimi? Bankda shunday bir konsultativ ma'lumot berish kerakki, har bir mijoziga shu narsani tushuntirib o'rgatish kerak. Sen palonchi joyda ishlatasan, men buni qilasan, men buni qilmaysan deb konsultatsiyani berish kerak. Men aytmoqchimanki, banklarda hozir bunaqa xodimlar yo'q, shu narsani o'rgatadigan. Plastikini ochib beryapti, pulini aylantiryapti, qolgan masala bilan ishi yo'q. Men aytmoqchimanki, shunday bir xodimlar bo'lish kerakki, xavfsizlikni to'ppa-to'g'ri butun dunyoda har bir bank o'zining mijozining xavfsizligini o'ylaydi. Butun dunyoda bu rivojlangan narsa. Bizda ham shu narsani kerak bo'lsa, bank har bitta mijozini sug'urtalash kerak. Agar shunga olib keladigan bo'lsa, shuni katta summa qo'ydimi, sug'urta qilib qo'yish kerak. Ertaga har bir holatdan agar puli agar mana shunaqa jinoyat orqali chiqib ketsa, bank sug'urta qilib joyiga qo'yish kerak. Mana shu masalalar bilan bank shug'ullanish kerak. Rahmat katta. Ko'p o'sha hozirgi muammolarning ildizi keyingi paytlarda senga nima, menga nima degan aqida paydo bo'ldi-da. Militsiya shug'ullanish kerak, o'qituvchi qilishi kerak, yo boshqa qilishi yo'q. Bu hammamiz qiladigan ish. Jamiyatda bir-biriga befarqlik bo'lmasligi kerak. Shu befarqlik yo'qolish tarafdoriman. Loqayt bo'lmaylik. Albatta, insonmiz. Bir-birimizga mehribon bo'lib, bir-birimizga qayishib, qonunlarni hurmat qilib, bir-birimiz haq-huquqimizni himoya qilsak, hammasi qurolis yaxshi bo'ladi. Yana bir narsani esdan chiqarmaylik, qaytar dunyo degan narsa bor. Kim-kimki dilini ortsa, kim-kimki nima harakat qilib, nima deb gapirsa, albatta shu narsa o'ziga qaytadi. Shu narsani hech kim esdan chiqarmasin. Qonunlar jamiyat hayotini izga solish uchun joriy etiladi.
Shu bilan birga har kimning o'z ichki qonuni ham bo'lgani ma'qul, bu insoniylik qonuni. Insoniyligimizni unutmasligimiz kerak. Biz hali yana ko'rishamiz, o'zingizni ehtiyot qiling. Yana bir karra Ramazon muborak bo'lsin.